Uyda qoldi. Yur desam, onlayn darslarim bor dedi. Bugun kechga Anorani ko'rib kelamiz. Mayli. Ertaga uni shifokorga borishimiz kerak a? O'zing olib borasanmi? Mayli. Meni ishim rosa ko'p. O'zim olib borib kelaman. Jamshid aka. Sizdan bitta narsa so'rasam, aytsam, jahlingiz chiqmaydimi? Aa, Urushmayman deb so'z bering, aytaman. Urushaman. Aytma. Voy, eshiting oldin. Dadasi, rostdan aytyapman, jahlingiz chiqmaydi? Chiqadi. Aytma, ovqatingni yegin. Sen o'zi bekordan bekor kelmabsan-da, a? Yo'q, mana telefonimga qarang. Masterim yozdi. Mana, 1 soat kech keling dedi. Gapi burma.